Bu yuzni ochartiradi. Hozir Maryamni iltimosi bilan vitamin Clini, ya'ni yettisi birday maskani yuzimga qo'ymoqchiman. Ichida 10 ta bo'lar ekan, qizlar. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, sakkiz, to'qqiz, 10. Bu yuzimizni har dam namlanib turishiga yordam beradi. Buni ham ichi Koreya. Qayerdan bilamiz, balki Koreyani eng zo'r brendini sotib olib, Zangmi nomida chiqarishayotgandir. Koreyaga farqi yo'q, narsasi sotilsa bo'ldi-ku. Voy, hidini, qizim, qara. Apelsinni hidi. Apelsinni hidi. Hidiga o'xshaydi. Bu yuzimizda 10-15 daqiqa turgandan keyin buni yuvib yuboramiz. O'zi buning nani chiqilishi kerak, yuzlarni artib, tozalab, man xoslik qilib ko'rsatmoqchiman, qizlar. Baribir birpas turib ko'chaga chiqaman-ku, mana qaranglar. Maska. Muzdekkina isib ketuvdim как раз. Hidi ham приятный ana. Asabga tegmaydi. Bu yuzlarni lablarni ustiga ham ajin tushirmaydi. Yuzni namlantirib, oqartiradi.